Salom do'stlar. Sizlar Faktonomiya kanaldasiz. Bugungi video roligimizda biz sizga bir-biridan qiziq bo'lgan 3 ta fakt haqida gapirib beramiz. Qani, boshladik. The atomic bomb. Uchinchi o'rin. Agar siz NASA'da kosmonavt bo'lib kosmosga chiqmoqchi bo'lsangiz, siz rus tilini bilishingiz shart bo'ladi. Nega undayligini bilmadim-ku, lekin NASA'da shunday qonun mavjud. Ikkinchi o'rin. Olimlarning qayd etishi bo'yicha, ayollar sirlarini o'rtacha 48 soatgina o'zlarida ushlab tura olishar ekan. Ya'ni 2 kun. 2 kundan keyin esa sir sirligicha qolmaydi. Va nihoyat, birinchi o'rin. Germaniyada yostiqlar bilan urushish qonunan taqiqlangan. Germaniyada yostiq haqiqiy qurol deb tan olingan. Mana do'stlar, bugungi sizga ulashmoqchi bo'lgan faktlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lasiz degan umiddamiz. Agar sizda ham qiziqarli faktlar bo'lsa, kommentariyaga yozing va men ularni video qilib chiqarishga harakat qilaman. Hammaga rahmat, keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.